6800 چند ماه. اون 6 yilga Kia Carnival. O'ta go'zallik. Qattakan tayyorlab bilas ekidi o'zlar. Kim bozor 13 ming aytishyapti o'da. Uj 12700 aytilyapti. Nimaki? Savdo yo'q. 6-yilgi mashina. Aytib o'tgandim, o'tgan hafta egalarini topolmadik bu mashinani. Shuning uchun pulini yopishtirib olib aytaylik, sotaylik. Kia Carnival, yo sedonami bu? Sedona, Amerika bozoriga sedona bo'lib chiqadi. 16 mingdan kam bor, lukligi. Buni yangisini so'rayotganlar, qidirayotganlar. 8.5 musa beramiz. 8.5 musa beramiz. Motor hadoyda chiqimmi yo'q? Emas, yo'q chiqdi. O'zingiz mingdingiz-a, xudo xolasa. 10.5 ming bo'lsa hozirgi bozorga berib yuboramiz. Ana sizlarga. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TSPay ilovasini tavsiya etaman. TSPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TSPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz. Assalomu alaykum, barakot uzyoshkesizlar, yaqinlar, qadrdonlar, omonsizlar, tanijoninglar sog'mi. Yakshanba, Sergeli avtomobil bozori, Inamarka qatorida, Inamarka bo'libdi, xudo xolasa bu nisbatan arzonroq bo'lgan Inamarkalar qatorida biz yaqinlar. Xullas, videoni ko'rasizlar, o'tgan hafta videoyimiz qisqa bo'lib qoldi, nimaki, issiq, haqiqatdan 40 minut yo'lda yurib video qilish osonmas, buni tushunganlar bor, tushunmagan kommentariyada oz bo'lib qolibdi degan do'stlarimiz uchun eslatma bo'ladi bu. Xohlasa ancha yangiliklar bor ekan sizlarga. Ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilaman. Sizlardan kutiladigan narsa like, kommentariy va albatta avtomobilga qiziq ekan yaqinlarga yuborib beringlar. Eng asosiysi bizni juda ham katta foizdagi insonlar obuna bo'lmasdan ko'rishyapti. Shuning uchun obuna bo'linglar. Bundan keyingi foydali videolaringizni o'tkazib yubormaysizlar. Hammalarga rahmat. Yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Videoni boshlaymiz. O'tgan hafta ham mana shu Mazdani egasini topolmadim. Bu Mazda o'zi sotilib oladi shekilli oxiri. Akalar Mercedes'lardanmi? Mercedes eshiklari ochiq lekin 210. Afsus, foydada o'tirgan akalarni olsa kerak. Akalar 210 sizlardan emasmi? YouTube'ga video olayotgandim, qo'shib yuboraymi aka? Yili necha buni? Motorichi? Chili 111. Yurgani qancha yurdi? 100 qancha? 370 ming yurgan ekan, endi akam. Yuryapsizlarmi do'stlar? Issiq haqiqatdan yaxshi bo'lyapti, shuning uchun u egalari kelib ma'lumot berish uchun kelishdi ham xohlashmayapti. Egalari mini yurgan mashina, 3 litrli deyolmayman, 2 litrli 111 motori bor ekan mashina, tashqi ko'rinishlari chiroyli, lekin ichlari ozroq himchizga ega muhtoj. Mashina tashqi ko'rinishi tuzuk bo'ladi. Endi motor hadoy boshqalarini akam raqamlarini qoldiraman. Aka pulini qancha aytyapsiz buni? Qancha? 6800 aytyapsiz. Asijit bo'lgan bo'lsa kerak kraskasi. Bora, bu telefon raqam aytib bering, telefon qilishar xudo xolasa aka sizga. 99li? Ha? 645 dan keyingisini eshitmadim. 3065 raqamiga telefon qilasizlar. Ma'qul ko'rganlar bo'lsa mana sizlarga 6800 kam bo. Bozor qancha berdi aka? Endi ketdilar, lekin haqiqatdan mashinani holatiga nisbatan narxi yaxshi. Akalar Carnival e'lon bo'ladimi YouTube'ga? Necha yili buni? 16-yili, 2016-yilgi Kia Carnival. Haqiqiy oila sevarlar mashinasi. Ko'pgina odam bariga sig'diradi. I komfortlari ham o'ziga yarasha. Pravek qancha bo'ldi? 124 ming. O'zingiz mingizni tirikchilikdan aka sizga? O'zlariniki, do'stlar. 90-likli kontrollari bor avtomobil, o'rindiqlar. 390-likmi? Orqaga ham alohida ekan. Ha, mana orqada ham alohida. Gap bo'lishi mumkin emas mashinani.
komplektatsiyasi 2016-yilgi full komplektatsiya adashmayotgan bo'lsam. Mana orqada kojinni o'rindiqlar. Bular Abdov yo'q bo'lsa kerak, istadi lekin. Mana 4 ta kapitanskiy orqada detski o'rindiqlari ham bor. Kraskalari qanaqa aka? Kraskasi toza. O'zingiz mindingiz. Qancha beramiz aka buni? 24 ming kam bor. Kelishtiramiz. Motori nechiligidan edi bu? 2 dizel, turbo dizel. Bu tezlikda o'zini gabaritidagi mashinalar bilan tortishib yuradigan motor hisoblanadi. Motor hadoylarda chiqimi yo'q. Ha, ichlari haqiqatdan chiroyli ya bo'lishi mumkin emas. Umuman xarajati yo'q. Bozor qancha qildi aka, sir bo'lmasa? 20 ming so'rashdi dermanlar, qo'shilsa yuradi. Telefon nomeri aytib beramiz aka. 99-lik 99-lik 1386 raqamlariga telefon qilasizlar. Ishlaying, bitsam xursand bo'lamiz. Lekin mashinani tavsiya qilaman akam, ko'rdinglarmi? Shunchaki bozordan keldi, 124 ming yurganga salon tashqi kuzov to'liq javob beryapti, lekin bitta o'ylash kerak. Motor bitta ochaylik haqiqatdan aka. Bu issiqda kapotni haqiqiy go'zallikda. Oy, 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 gap bo'lishi mumkin emas, borib. Yilini muammo qilmasalaring, olinglar mashinani. Endi bu karista mashinasi yili anaqasiga qaralmaydi. Sostoyaniyasiga qarab olinaveradi. Bo'ldi, aka, olib qo'ying, rahmat sizga. Qancha mindingiz aka o'zingiz? Men 60 mingcha haydadim. 60 ming. 2 yil. Yaxshi, mashinani yaxshi ko'radigan insondan mashina olaman desalaring, demana bog'lanaverasizlar aka. Bozorni bersin, charchamang. Salomat bo'ling. Endi Honda borida mashinani ham ko'rsating. Buni sinfdoshi bo'lsa kerak, menimcha. Akalar kimdan ekanmi? Sizlardan YouTube'ga video olayotgandik. Vaalaykum assalom. Qo'shib olaymi aka? Yili nechchi buni? 2007 aka. 7-chi yilgi mashina. Honda Accord'da adashmasam. Alt ko'rinishlaridan. Universalni beradi, lekin aslida o'zi minivan ko'zi bu. Aka, mana shu mashinani bitta ko'rib olamiz. Nechchi motor bu? 2.4 motor. 2.4. Polni elektropaket. Polni elektropaket. Propan, propan qo'ymaganmi? Bor aka, propani bor. Propani bor-a mashinada. Propan bor. Lekin konsol chiroyli ishlashgan, tablolar chuqurlashtirilgan. Kojinni o'rindiqli. Mashina yaxshi holatlari. Bo'ladi. Qiziqib ko'ringlar buni ham. Mana propan veki qo'yishibdi. Xo'p, bo'ladi. Mana bu xolasizlar bar bo'ladi. Xolasizlar o'rtada yo insonga suyanchi bo'la xizmat qilar. Kraskalari qanaqa aka buni? Sizda bo'lmagan aka. Sizlarda bo'lmagan mana. Eshiklar to'liq. 5 yil bo'ldi olganimizga. 5 yil haydadingiz. Gap bo'lishi uchun emas. Pulini qancha aytasiz? 12 ming kam bor. Kelishtirib beramiz. Propanni rasxodini qanaqa qilib tur, tushuntiring aka bizga. Qanchasiga qancha rasxod qilyapti? Haydashingizga bog'liqda. Endi srednyi. Unda endi motor mashina bo'lgan aka, bossiz chiqib tashlaydi. Mhm. Sekin yursiz, sekin ishlaydi. Oz nechtali edi bu? 90 tanimi? 60 tani. Qancha yuradi shu bilan sizning holatingizda? O'zim haydasam 400 km yuratgan edim. 60 tali mana 400. Bu yaxshi gabaritgan nisbatan do'stlar. Men akam telefon raqamlarini qoldiraman sizlarga. Savdolashib ko'raverasizlar. Telefon nomeri aytib beramiz aka. 90-lik. 045. Aha. 2311. 045 2311. Shunda bu 7+1 bo'ladi. 7+1. Bozorni bersang aka, charchamang, salomat bo'ling. Yaqinda bitta loyiha chiqib ko'rasizlar. Ma'qul ko'rganlar bo'lsa, Toyota'chilar. 24 o'xshaydi. Aka, e'longa qo'yaymi buni? Sizdanmi? Chartas, bozorini bersin, charchamang. Bular chiqarganmi? Ispradolar ham ko'payib qoldi bu qatorni. Metta sizlarga bitta bo'lib chiqdi. Kimni sizlar ham aka? YouTube'ga video olib yotdim, qo'shib yuboraymi? Voy, yili nechchi? 99-yilgi yilgi. Mana sizlarga. Bana ishqibozlari juda ham ko'p. Hani olaversam, ha, deb nerda olaver men ishlar. Mana sizlarga.
o'ta go'zallik haqiqatan tayyorlab bilasiz do'stlar. Aka, o'zingiz tayyorladingizmi, olindingizmi? Og'a, sizning mashinasi. Haqiqatan mashina lekin chiroyli holatda ekan. Probeg qancha bo'lib tushundi? 320 ming probegda. Motor nechali turibdi endi, aka? Motor abiyomi nechali deyim? 1.9 abiyom de motor turibdi. Nasılar driftiyle ya bemal ol yara verer. Pulunu qancha aytyapmiz? 9.5 kam bu. Kelishtiramiz, ha? 9.5 dan o'ti berilinadi. Akamdan da so'raymiz. Motor hada o'y, yaxshimi aka? Idealni. Idealni, chotki oladi. Oladi, driftavat qiladi, birinchi o'rinda oladi. Driftavat qiladi, birinchi o'rinda oladi. Ketaveradi. Do'stlar, telefon qilinglar. Men baholi qudrat ma'lumot bergan bo'ldim. Telefon nomer? 93-lik. 604 7707 ga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Menda M4 bor ekan. Shuni bitta ko'rsatamiz sizlarga. Akalar ruxsat berishsa albatta. Akalar YouTube ga qo'yamanglar unga. Xizmatimiz bepul, ma'qul bo'lsa qo'yib beramiz, aka. Bo'ldi. Yil nechchi edi buni? 23-chi yil. Qancha mingdilar, aka? 10400. 10400. Salonni olib mingansiz? Gaz qo'yildi. Propan, metan? Metan qo'yildi. Metan qo'yildi. M4 mexanikasi. Mana sizlarga M4. Minilgan hozi. Buni narxini beshtasizlar endi 10000 yurgan mashina ekan. Bu mashina haqida ko'pgina gapirish kerak yo'q. Ma'lumotlari puli. Puli qancha ekan buni? 20500 bo'lsa ekan berib yuboraman deyaptilar. Xo'p, salonda deyarli ish qilinmayapti. Salon. Usuna sastayaniyasida turibdi. 20500. Telefon qilasizlar. Hozirgi kundagi M4 narxi 24 ming mi deya Alloh xolam. Shunaqa edi. 23 yangisi. Bozorini bersangki, telefon nomerini qoldirib qo'yamiz. Bo'ldi. Tepaga akam yozib berdilar. Senga telefon qilaverasiz deyapti. Ko'pchilik nima buna deydi desalar, videoda hayajonida ko'pchilik nomini aytalmay qoladi. 95-lik 3-ti 007 51 41 raqamlari bemalol telefon qilsanglar. Oppo 20500-ga. Endi o'tiraman beraylar. Bozorni bersan akalar, charchamanglar. Salomat bo'linglar. Kia K5, mashina nima? E'lon qilmoqchiman, agar ruxsat berasizlar. Lekin bugun yangiliklar ancha ko'p. Akalar YouTube'ga video olyapti o'dek, qo'shib yuboraylikmi? Shart emasmi? Bozorini bersin. Qaysi komplektda desa, pulini eshitib bey, o'zim uchun aka. 25 ming. Nechinchi pozitsiyasi shunda? 3. 3-chi pozitsiya. Bozorini bersan aka, charchamanglar. Xo'p, yaxshi. Net 210 da sal ana qilinganrog'i. Buni o'tgan hafta ko'rsatgan edim. 210 mana sizlarga. Yana bir qator ma'lumotlari. Puli nechi pulida aka buni? 12700. O'tgan bozor 13 ming aytishyapti o'da. Bu 12700 aytilyapti. Nimaki? Savdo yo'q. Ma'qul ko'rganlar aloqasi ko'rasizlar, telefon raqamlar qoldirdim sizlar uchun. Qaysi tiyda ham chota o'zim olmay boraman shekilli. Mana sizlarga tiyda. Bu Mercedes chiqarganmi? Bu ham chiqqan. 203. Opel Amegan chiqarganmi? To'g'risini aytsam, bu bozorda chiqarmagan mashinadan juda ham kam qo'l. Renault ham aniq chiqarganmi? Bu Yaris o'tgan hafta egalarini topolmadim. Aka, YouTube'ga video olyapti o'dek, qo'shib yuboraymi buni? Assalomu alaykum. Yili nechchi edi aka buni? 6-chi yilgi mashina. Aytib o'tganimdek, o'tgan hafta egalarini topolmadik bu mashinani. Mana endi sizlar uchun egalari bilan videorolik qilib beramiz. Balon hoziroq chiqib turibdimi aka sizdan bilasizlar? Hozir balonni nisbatan chiqib turibdi. Yurgani qancha edi aka buni? 340 ming yurdi. Avtomat korobka, motori 1-2 bo'ladimi? 1-3 motor. Ha, rostdagan xrom qilingan ekan ular. Ancha-muncha g'ayrat qilib beshdi mashinaga o'rindiqlar. Isiydi. Toyota Yaris. Buni aka ochig'ini aytaman, so'ragan juda ham ko'p. O'zi qiziquvchisi ko'p bo'lgan mashina-yu bu. Shuning uchun pulini yopishtirib aytaylik, sotaylik. Qancha aytyapti? 73
7200 kam bora. Yurganda qancha deydi? 240. Motor hadoylarda ishi yo'q. Behijolati oladigan odam inshaalloh baraka topadi. Kraskalari bo'lgan. Kraskalari aytdim. Hujjatlarda bor. Ko'rsatib, ko'rib olaverasizlar endi, mana sizlar yaxshi. Yaponiya mashinasi telefon nomer qoldiramiz aka. 99 837 20 21. 837 20 21. Hozir 13 avtomat bilan qiynalmaydi. Tortishlari, yurishtirishlari yaxshi. Hozir benzinda turibdi mashina. Qancha rasxod qiladi? 7 ta. 7 ta atrofida rasxod qiladigan avtomat olmoqchi bo'lganlar, telefon qilaverasizlar. Aka bozorini bersin. Charchamanglar, salomat bo'linglar. Mashinaning istarasi bor, yaqin asosiysi mana. Mana ko'rpani to'rlar qilib, salon holatlari ham ancha ishlovlar berib beringa. Orqa o'rindiqlar ham kengini. Hozir bu kulgi avtomat korobka Spark ham bo'lmaydi. Yapon mashinasini binaman. Binamarkaga qiziqqanlar albatta bog'lanib ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda mashin keddi bor ekan, keddiydi. Bitta so'raydi. Assalomu alaykum. Salomatmisiz aka? Kayfiyatlaringiz? Tanjoni soqqina. Omonmisiz aka? Sog'lik salomatchiliklar. Sizlar. Aka o'zingizdan shekilli. Hamkasi. Nima kanal aka? Avto Toshkent kanaliga o'tib obuna bo'lib deylar. Xudo xolasa nomi o'zi bilan Toshkentda avtomobillar chiqarib boradilar. Nima mashinalar chiqaryapsiz asosan? Asosan GM mashinalari. GM mashinalari. Hozir Inamarkaga o'tibdilar. Mandan ko'pchilik Toshkentdan GM so'rashadi mana. Avto Toshkent kanaliga o'tsanglar, xudo xolasa. Akam sizlar uchun avtomobillar chiqarib ko'rsatib boradilar aka. Boringizga shukr, joni sog' bo'lsin. Charchamang aka. Qancha ekan? Mana egalari ichlarida o'tiribdi aka, so'rayverasizlar. Aka, duolaringizni eslab turasiz, charchamang, salomat bo'ling. Mash keddiyibdi so'rayman, nimaki? Bu bir hafta keddiydi, ko'rsatib o'tkazsam, shuni narxini aytmayapsizda, narxini ko'rsatmayapsizda. Deganlar bor edi mana shu uchun. Akam so'ra qilyaptilar shekilli, bitta so'rab o'qamiz. Aka, YouTube'ga video olyapti, qo'shib yuboraymi? Xizmatimiz bepul. Yili nechchi buni? 22. 22, yurgani 15742. Yo'q, 30. 33502. Yaxshi. Bo'ldi, bitta ko'rsatay aka. Ochig'i konditsionerda o'tirgan onamni eshigini ochib olib, bir nima qilgan ham kelmaydi, o'zi tushmasa. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, endi yurgani ma'lumotlarini berdi. Baholi qudri. Orqalarini ko'rsatamiz. Orqa spinkasi lekin nihoyatda uzun bo'lar ekan, ha? Spinkasi uzun bo'lar ekan. Pulini qancha aytyapsiz akam buni? 17000 yarim uy xonaligidan ha bu? O'rindiqlari bor. Qancha qildi aka bozor sir bo'lmasa, savdo qilyapsizlarmi hozir? Ketyapti. Ketyapti. Telefon nomer qoldirib beringlar, ma'qul ko'rganlar telefon qilishadi aka. Aytavering. 94. 94li. 408. 1478. Buni 0478. Buni o'zingiz min desa aka, tirikchilikdan sizga. Qanchalar berib yuboramiz endi aka, bir yopishtirib biroq. O'tadigan joyi bor. Aytilgan narxdan, xudo xolasa. Bozorni bersan aka. Charchamanglar, salomat bo'linglar. O'sha gap, mana do'stlar, sizlarga keddi. Bular ko'rsatganmi mana sizlarga 120 talikdan. Bu bizga assalomu alaykum. Salomatmisiz to'rtta? Kechmisiz charchamang. Buni ko'rib bo'lgansizlar-da, shuning uchun ko'rsatgan narsamni qaytarib ko'rsatishingizchi. Qayerroq, menda Starex bor ekan, Starexchili. O'tgan hafta yaxshisini chiqardim Starexni. Narigi bozordan chiqarganim, lekin narxi judayapti demadi. Buni ham ko'rasizlar. Buni egalarini so'rab o'qaylik. Aka YouTube'ga video olyapti, qo'shib yuboraymi buni ham? Yili 9 ko'rdimmi? Ha, 9-chi yil. Qancha yurdi? 196. 296 ming yurga. Bu nechchilik motor endi shuni? 2.5 turma turbinasi bo'ladi. Turbinasi bo'ladi buni. Turbinasi bo'ladi. O'rindiqlar isirgan, mexanik korobka ko'rib turganingizlarda. Mashina salonlari. Ko'rayotgan holatingizlarda bo'lmaydi, bo'ladi. Qataloqlar. Mashina. Bir o'zlaring mindilar aka. O'zlari minishgan, tirikchilik va sakalarga. Bu o'rindiqlar bilasizlar, endi yuradi, avtomobil obzoriga o'tib ketmaydi. Holat obzorini aytib o'tamiz sizlarga.
Xo'p, kraskalari qanaqa, aka? Bo'lishi mumkin sizlarda, atay bo'lmaydi. Hozirgi yoqilg'isi nima? Salar aka, gaz pas qo'yilmadi. Pulini qancha aytyapsiz, aka, kelishtirin. 15,000 kam bor. Kelishtiramiz, aka. Nasiya variant ham o'ynaymizmi yoki naqd bilanmi? Faqat naqd bilan. Faqat naqd bilan, aka. Ma'qul ko'rganlar, telefon qilaverasizlar, lekin mashina bo'ladi, egalarida turibdi. Telefon raqam shuni qoldirsam bo'ladimi? 94-648-1244 raqamlariga telefon qilasizlar. 2009-yil 296,000 probegini. Stare, buyasizlarmi aka? Buni yili necha? 20-yilgi Kia Carnival yo Sedonami bu? Sedona, Amerika bozoriga Sedona bo'lib chiqadi. Lekin Carnival bilan deyarli farq qilmaydi. Endi ancha farqlar bo'lishi mumkin. Xo'p, salonlarini bitta ko'rsatamiz. Nimalari? Tablolar milda bo'ladi. Ha, tablolari milda hisoblanadi. Buniki mana 70,619 000 yurgan. 312 km kontrolli mashina. Benzin motor. Motori benzini? Benzin bo'lsa necha bo'ladi shunda? 3.5 bo'lsa kerak. Dizelda o'zi 2 motor tortadi buni. Benzinda 3.5 lik motor tortib beradi. Lekin mashinani sostayaniyasi yaxshi, chiroyli. Go'zal deborsa ham bo'ladi. Orqalarini ko'ringlar. Haqiqatan. Qara minilgan mashina. Elektropaket mana misol elektron ochiladi, yopiladi. Buni pulini bitta eshitinglar. Eshitinglik to'g'riroq, birgalikda eshitamiz-da albatta. Mana oldin o'rdalari. Aka, puli qancha buni? 25 kam bor. Kelishtiramiz. Bozor savdo qildimi aka shuni? Nechta pul ko'rdi? Sanagani hisobi. Sanagani hisob. Aytaylik aka, bir 12,000 15,000 puli bo'lsa nasiya variant ham o'ynaymizmi yoki pulni bo'shatamiz? Faqat naqd pul bilan do'stlar. Telefon qilasizlar, ishlaying bitsa xursand bo'laman. Lekin mashina. Mashina chiroyli. Bundan oldin bitta ko'rsatdim, 16, uni oldida endi bu yaxshi. 2000mikin qimmat aytayaptilar. Ha, 1000 qimmat aytayaptilar. Bu 24,000 aytdi, 23,000 bermadim dedi uni. Bu amerikanski, u lekin turbo dizel edi. O'zlaringiz solishtirib olaverasizlar. Men yerda haylimuzim bor ekan, buni egasi katta ehtimol bilan yo'q. 23-yil 17,000 probeg, kraskasi toza, 58,000 kelishamiz. Mana sizlarga telefon raqam. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Akam boflabdilar. To'g'risi ko'pchilik mashinani qoldirib ketadi. Hamma ma'lumotlar bo'ladi, narxi bo'lmaydi. Mana bunda akam narxlari bilan berib ketganlar. Xo'p, endi esa biz davom etamiz. Bu BMW'ni o'tgan hafta ko'rsatgan edim. Dari bozordan ko'rgansizlar o'zi. Juma kun chiqdi menga. Bu videoyimiz IMG. Aka, YouTube'ga video qo'yaylikmi bu haqda? Qo'yodim-a buni? Qo'yodim. Bitta ma'lumotlarni beraylik, shu videoni ko'rmaganlar bo'lsa, aka. 98-yil. Pulu? 9,5 bo'lsa beraveramiz. Motori nechalik? 2 litrli. Ekonom motor. Hozir yoqilg'isi benzini? Mana sizlar yangicha rullar qo'yilgan. Mana o'sha 6800likni ham ko'rdilar. Endi buni bitta ko'ringlar. Ya'ni akam 9,5 aytayaptilar. Aytaylik 2,5 farqni nima qilasizlar sizlar? Shuni olgan bo'lami deylar yoki unimi? Mani variantim, mana u narsa. Uni olsanglar ham 2,000 oshiq sarf qilasizlar. Endi bitta yechim bo'lishi mumkin, bitta narsa avtomobilni olish uchun oqlash bo'lishi mumkin. Sizlarda agar o'shancha pul bo'lsa, sekin qilib olaman sizlar. Lekin bu sostaniyaga olib kelish uchun ancha-muncha mehnat qilish kerak mashinaga. Sizlar mehr oxirigacha berilgan shu avtomobilga. Bozorini bersan aka, telefon nomer qoldirib qo'yamiz. 94-li 123 79 79 raqamlariga bemalol bog'lanib ko'rasizlar. Motor hadoylarida chiqimi yo'q aka. Qancha rasxod qiladi hozir endi yuziga?
10 ton bitti şahar içinde. 7-7.5 trasyonu. Oldularını körüyle hakem lekin. Maşını yerleşti. Yoru ortadılar onu. Görünüşleri. Gap bo'lishi mumkin emas. O'tgan safar Toshkentdan qaytayotganimda bittasi bosishib qoluvdi. Men ham o'zim yakkaman-ku, bosishib yuraman Sparkda bo'lsam ham. Keyin yetib olib so'rasam 5.5 litrli ekan. Motori 5.5 litrli motor bilan bosib ketdim. Farg'onali o'zimiz akamiz ekanlar. Mana shunaqa, shuna mersladi ko'rganinglarda. Qiziq qilib qo'ymanglar. Misol uchun Sparkda motoriga oshib borsa turbina qo'ysa bo'ladi, lekin bulayi ko'rdinglar 2 litrli motorda o'rniga 5.5 litrli motor qo'yib berishibdi. Xo'p, endi mavzudan chetlashmaymiz sizlar uchun. Ko'rsatib davom etamiz. Avangard degani adashmasam bu. Buni egalari qayerga ketdi endi 210. Rangi mazza. Mana salonlarini ham ko'ringlar. Chommisini qilib chiroyli qilingan. Yaxshi, lekin o'rindiqlar mexanik ekan. Ular egalari ko'rinmadi buni. Bu nima edi bu? Maksimeda adashmasam. Sen Maksima bejli salon. Suvda qilishyapti ekan. Akalar kimdan edi bu, sizlardanmi? Maya. Assalomu alaykum. YouTube'ga video qilyapti edim, qo'shib yuboring aka. Salomatsiz. Yili necha buni? 2007. 7-chi yil qancha yurdi? 400 ming. 400 ming probegdagi 7-chi yil mashina. Kraska zavod, kraskada o'zgarish bo'lmagan. Motor obyom necha? 6 kilop. 6 silindrli 6 kilop. Propan stanovka qilingan mashina. Ha? Vchera ustanovili. O. Mana egasi uchun xayrli bo'lsin, yangi egasi uchun. Xo'p, mashina nomer pastavkani boshqa sep, boshqa qo'yish kerak. Oldi ablisovkani. Boshqa sep kerak. Da, anchamchi. Bampera есть, диски покрасить. Угу, и всё. Больше ничего в этой машине. Салонлар. Салон идеальный. Салон идеальный, haqiqatan. Chiroyli holatda saloni, sensorli magnitofon. Mashina bo'ladi. Motor haydovida rasxodlari yo'qmi aka? Necha yo'ninada deyiladi. Men o'zbekcha bro'ram, tabletcha qo'yilibdi, unga tabletcha qo'yildi, mana katta. Bagaj nesilar uchun? Xo'p, aka buni narxi necha pul? 7.5. 7500 kam bor? Kam bor, 7500, 2007. 2007-chi. Kametri beriladi, telefon qilaverasizlar do'stlar, o'sha ekranda. Ana qadar raqamlar bor edi, akam qo'ygan senniklar edi. Shuni sizlar o'qib ko'rsataman, akamdan ruxsat so'raganda 99887 2030ga telefon qilasizlar. Naqdmi ham bo'ladimi yo naqd bilanmi? Tokalam. Faqat naqdga pulni bo'shatamiz. Nikakoy variant yo'q. Deyingi принеси, забери. Забери. Aka salomat bo'ling, charchamang, osorasi bersin. Xo'p, mana shu yerda. Mashina ham bitta ko'rsatamiz, agar egalar ruxsat berishsa albatta. 2015-yil ekan. Aka YouTube ga qo'yaymi buni? Assalomu alaykum. YouTube ga e'longa. Xo'p, bema aka. Qo'yilganmi? Ha, qo'yilganmi? Bozorini bersin. Puli qancha ekan? 15 ming. Bo'ldi, endi akam qo'yilganidilar, men rozi bo'ldim. Shu bilan tugadi biz ishlarimiz. Masi Kraiderda lukligini sizlar bitta ko'rsataman. Akam shetdi ekanda 9700 yurgan 16000 dollar. Kraskasi bormi buni? Sizlardanmi aka bu? YouTube ga video olyapti, uni qo'shib yuboraymi aka? So'raganlar bor, xudo xolasi. Buni kraskasi qanaqa? Yangi olgan mashina. Kraska bo'lmadi demi? Boshlan yangi. Yangi. 9700 ming sizlar. O'zlar ham indilaymi aka? O'zlariniki. Xo'p, yaxshi. 16 ming akancha atinlami yo kam bormi? Bor, kam bor. Kam bor. Mana do'stlar. Bo'ladi. 16 mingdan kam bor. Lukligi buni yangisini so'rayotganlar, qidirayotganlar bordi. Buni ham variant o'rida deb ko'rib yuborsanglar bo'ladi. Kraskasi toza 9700 ming. Meningki
Hozir shu sastayani esa 19 ming bo'lish kerak mana. Anaqasi, luchligi ya'ni yangisi. Hop, sizlarga telefon raqam qoldiraman. Telefon qilasizlar. Hop. 99001-94-01. Assalomu alaykum. Salomatmisizlar aka? Kechirasizlar. Aslaqaga telefon qilinglar, olasizlar. Unda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kechirasizlar aka. Ko'raman. Bo'ldi, mashina hozir egalaridan so'raymiz-da. Kimdan edimi? Sizdanmi aka YouTube'ga videoga qo'shvoraymi aka? Akalarimiz ko'rishar ekan. Hali shu internetda sotib olaman. Internetda xudo xolasi. Yili 10-chi yil ekan. 10-chi yil 235 ming probegda. Mushkalari qora, bakoylari ham qora qilib, oq qora qilib anaqa qorsa bo'lar ekan. Hozirgi zamonaviy tuning deydi, 235 millionlik mashina. Kondisioner bor, mexanitskiy korobka. Yaxshi, mashinani hozir bir kraskalarini ham so'raymiz. Elantra. A? Yo'q, buni ko'rsatdim. Ha, ostiyam keldim buni aka. Bo'ladiganroq qancha berasizlar buni aka? 15.5 ming beramiz. 15.5 mingga lekin zo'r variant, do'stlar. Men o'zim qo'shilaman. Menki birovga zarar bo'ladiro, 200 atdi. Buni anaqa chiqmadi. Aka, buni qanchaga beramiz? 8.5 bo'lsa beramiz. 8.5 bo'lsa beramiz. Motor hadoyda chiqimmi yo'qmi? Emas, yo'q chiqqan. O'zingiz mindingiz-a, xudo xolasa. Dehqonchilik, akam o'zlari mingan mashinalari behijolat telefon qilaverasizlar. Nasiya bassi ham qilamiz. Top toza kraskasi, kraskasi top toza. Akam o'zlari qatta mashinasi aka? Yangi yo'lni mashinasi. Azdaka bilan mahallada yashagansiz? Kim bilan? Azdest edibini. Hali yangi yo'l, hali kacho aka bor. Tanimas ekansiz. Hurmatli qildirib tashlar. Assalomu alaykum. Aka, salomatsiz. Kechirasiz. Kayfiyat yaxshimi aka? Charchashlayapman. Hammomisiz? Olingiz yaxshi. Uyini ham reklama qilib chiqarasizlarmi? Yerishib chiqaramiz yo'qmi? Yo'q, yo'q, bizniki hozir asosan avtomobil ekan. Chaska bormi sotiladigan? Ha, chaska bor. Yo'q, bizniki. Ha, uyi bor, tayyor. Bizniki asosan aka avtomobillar yig'ilganmiz, podpischilarimiz. Joni sog' bo'lsin aka, salomat bo'ling, charchamang. Xo'p, 97 687 74 79 raqamlariga bemalol telefon qilasizlar. Bizga aytilish narxi bo'lyapti. Kelishtirib beradilar aka, hozir bizga ham kelishtirayaptilar. Telefon qilaverasizlar. Akalar, salomat bo'linglar. Charchamanglar, ishlaringiz yaravot, charchamanglar. Akam gaplashyaptilar aka. Anaqa ma'no. Mana batta ko'rsatgan mashinalarim bor. Mana mana Kia. Kia chilasizlar-ya, bu Rio'mida adashmasam. Buni bitta ko'rsatamiz, avtomat. Avtomat yaroqchi. Bitta himsiya so'rab turibdi bu. Boshqa hech narsa so'ramayapti. Akamiz qanilar endi. Aka, Rio'ni sotaylik endi. Tomoni Serato ham bor ekan. Hop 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 boshot. Aka sizlardan bildiriyo. Yili necha edi buni? 12-chi yil. Qancha yurdi? Assalomu alaykum. Salomatsizmi? Qancha? 137 ming probegdagi 12-chi yil Rio. Qorasidan. Xullas bitta mehr kutib turibdi mashinasizlar ham. Masalan, faralari, salonlarda ham ozroq ko'rdim. Mehr deganda tozalov. Boshqa narsa emas, ya'ni yangi qo'yish kerak. O, o'rinda shuna isitdi boru. A, deydigan bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, klim kontrollari bor ekan mashinani, avtomat korobka, rulda knopkalar, old o'rindig'i, keyingi jihati yaxshi. Orqa ham bo'ladi. Hozir pulini bir so'raymiz, lekin mashina 137 ming yurganda beryapti. Aka, puli qancha buni? 10.5 ming bo'lsa hozirgi bozorga berib yuboramiz. Ana sizlarga. Rio sedancha. Yaxshi. Telefon nomer aytib bering aka. 97-lik. 97-lik. 425. 77-27. 425 77-27 raqamlariga telefon olasizlar. Serato deyilar, nechidi buni? 17.
Bu 17 yılki maşini. Diskalarini sep chiroyli qilib berishdi buni. Ko'rsatib o'tamiz. Qancha yuradi? 11. Pravi qancha edi? 120 ming pravida, lekin mashina yaxshi yurgani, salon holatlari elektronik o'rindiqli avtomatik rubka. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, inovarka mashinalarda ko'p kuzataman bu narsani. Qaranglar, markaziy konsol nisbatan haydovchiga qarabroq turadi. Ancha qulaylik beradi. O'rindiqlar, pamyatlari bor ekan. Bu adashmasam fulli bo'lish kerak aka bu. Oxirgi o'sha yilgi eng full komplektatsiya nima ekan? Hamma imkoniyat bor. Parktroniklar ko'rib turibsizlar, difuzor bitta ekan, deymi? Yaxshi. Aka, puli qancha buni? Bo'ladiyonroq qilib aytaylik. 15 ming kam bor. Yo, oxirgi. 14800 oxiri. 14800 bo'ladiyoni. Telefon qilasizlar. Nasiya variant ham o'ynaymizmi yo naqd bilanmi aka? Naqd yo'qoq, naqd. Boshqacha narx bo'ladi, lekin nasiyaga ham imkoni bor. Sizlar telefon qilaverasizlar akam raqamlarini. Bitta qaytarib beringlar aka telefon nomerni. Adashib qolishmasin. 97 95 7727. 425-7727 raqamlariga telefon qilasizlar, xudo xolasa. Ishlaring bitsa xursand bo'lamiz. Mashina Lexus ham sizlardanmi aka? Lexusni ham ko'rsatib beramiz. Lexusni salonlari ana shu alam baloy bu. Yili necha edi bu? 7-chi yilgi mashina mana sizlarga 300li orqalarini ko'ryapsizlar. Go'zal. Lexus endi o'zi L luxury. O'rindiqli perforatsiyali ko'ja, buni narxini yaxshi aytsalar, olinglar yaqinlar. Buni bunday quturimda qilsa keladi. Monitor qo'yishibdi mashinaga avtomat korobka. Bo'ladi. Pravega qancha edi? 230 ming. Puli qancha aka? 11 ming bo'lsa berib yuborilinadi. Mana sizlarga videoda aytganimdek 10 ming 11 mingga inaman keminaman deganlarga variant. Xudo xolasi telefon qilaverasizlar. Ishlaymiz desa xursand bo'lasiz. Kraskalari qanaqa ekan? Bo'ladi, albatta. Unaqalicha strashni udar bo'lib kizibdi nima qilmagan. Motor hadoylar tincha xudo xolasi. Konditsioner, manzara hamma narsa. Hamma narsasi bor. Yaxshilar. Bozorini bersang aka charchamang, salomat bo'ling. Obunachilar baholig'idir sizlar uchun shu stolingizda videorolik qildim. Bitta like bosib bersangiz ham bo'ldi. Podpiskalaringiz albatta. Biz to'g'risi juda ham katta foizdagi inson, salonachida ham aytdim. Podpiska bo'lmasdan ko'rishyapti. Podpiska bo'lib beringlar. Bu sizlarni ishlasi ketmaydi. Birinchidan, ikkinchidan avtomobil yangi bozordan yoki salondan. Xullas yangi video qo'yganmiz, sizlar borib turing. Odam tilayam kelishmaydi. Shonoringlar. Xo'p, ko'pchilik so'rayotgan avtomobillar chiqarilmagan, unutaman. Toyota ko'pchilik so'rayapti, o'sha Toyota chaqki unamagani yaxshi bo'lmadi, lekin mashinasi chiroyli degan. Shunaqa gaplar, do'stlar. Xudo xolasa video yoqdi degan umiddaman. Sergeli avtomobil bozoridan bu bitta bo'lsa, keyin o'q qimmatlaridan ham sizlayapti. Ko'rsatamiz. O'tgan safar o'sha qimmat bozoridan video qilayotgan taykamiz. Yozib aytdilar da bor. Yorib aytdilar yozib. Nima ekan? Sizni u 19 oladiganlar ko'rmaydi. Mana boplar. Aka qarsizga qarab bo'lasizmi? Sizlarga aytaman, aqlli to'g'ri qabul qilasizlar bu narsani. Hammalarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.